alhamdulillah a vassalam alla rasulilloh qo'l bilan so'rashish islom odoblarining eng buyuklaridan biri hisoblanadi chunki nabiy sollallohu alayhi vasallamning siyratlarida shamoillarida u zotning e, holatlarida e, odoblarida borasida rivoyat qilingan ko'p hadislarda u zot alayhissalom u zotga kelib salom bergan odam bilan qo'l berib so'rashishlari qo'l berib so'rashganda ham qo'l uzatgan odam toki o'zi qo'lini tortmaguncha uni qo'lini ushlab turishlari haqida bir qancha rivoyatlar vorid bo'lgan judayam ko'p bu kabi rivoyatlar demak u zotning eng katta xususiyatlari odoblari sunnatlari birov bilan so'rashsalar qo'l berib so'rashardilar qo'l berib so'rashganlarida ham o'sha qo'l berib so'rashgan kishi to ta qo'lini tortmaguncha u zot uni qo'lidan o'zlari birinchi bo'lib qo'llarini tortib olmasdilar shu bilan birgalikda u zotnin yana bir shu o'rinda aytib o'tish kerak bo'lgan siyratlari bor u zot alayhissalom birov bilan so'rashsalar to o'sha odam o'zi yuz o'girib orqaga burilib ketmagunicha u zot birinchi bo'lib undan yuz o'girib ketmasdilar ya'ni bu axloqi naboviy mana bu nabiy alayhissalomning odoblari mana bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning ummatga ham o'rgatgan sunnatlari hisoblanadi o'sha şey mashhur baro ibn nozib roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda nabiy alayhisalotu vasalom salomlashish haqidagi mashhur hadisda salomlashish ya'ni bir musulmon ikkinchi bir musulmon bilan salomlashgandagi haqiqiy odob yuzaga kelishligini aytib aytdilarki salomlashish birodaringizning qo'lini olib so'rashishingiz bilan mukammallashadi degan u zot alayhissalomning hadislari demak bu faqat assalomu alaykum deyish alohida de masala uni mukammal qilishlik qo'l bilan so'rashish ikkinchi masala hozirgi savolda so'ralganidek demak qo'l bilan so'rashish sunnat amal ekan ayniqsa ikki qo'llab so'rashish alohida bir sunnat bu borada imom tahanaviy o'zlarini sunnan degan kitoblarida de, ikki qo'l bilan so'rashni bir qancha sahobalardan rivoyat qilganlar ya'ni bir qancha sahobalar ikkita qo'l bilan so'rashshni sunnat ekanligini ta'kidlashgan demak ikki qo'l bilan so'rashlik eng yuqori odob mabodo bir qo'l bilan ikkinchi ikkinchi odam ham bir qo'l uzatsa bunday holatda so'rashsa ham sunnatga muvofiq bo'laveradi yani, eng afzali ikkita qo'l bilan so'rash hisoblanadi endi savolda so'ralganidek birov demak erkak va ayol bir biri bilan nomahram erkak bilan nomahram ayol qo'l berib so'rashlari joizmi yo'q joiz emas bu chunki bundan nomahram ayol bilan nomahram erkakni qo'llarini bir biri bilan ushlab so'rashlaridan ruxsat berilmagan man etilgan amal hisoblanadi allohu taol ala alam bissavo